بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى شبه سيد الأيام كن برشا مزجا مباريخ يا مبسم قرط اجتماعي تربية خلش بيمار زيارة خلش لك va ta'ziya odobi bir musulmon kasal bo'lganda uni musulmonlarni borib ziyorat qilishliklari mana shu kasal musulmonning qolgan musulmonlarni ustidagi haqqi siz kasal ko'rgani borishligigiz vojib kasal ko'rgani borgan odamga qanday hayriyatlar bashoratlar berilgan qanday va'dalar berilgan imomi ahmad imomi termiziy ibn moja rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar agar bir kishi bemor yotgan bir, bir musulmon birodarini ko'rgani bo'lsa to o'tirgunicha jannat bog'ida yuradi imomi termiziydan ahmaddan ibni mojadan agar ziyorat qilib borsa <laughs> uni rahmat o'rab <laughs> oladiagar <laughs> ertalab kasal ko'rgani <laughs> borgan <laughs> bo'lsa kechgacha yetmish mingta farishta unga salovat aytadi agar kechki payt borgan bo'lsa tong otgucha yetmish mingta farishta unga salovat aytadi bormaymizmi shundan keyin kasal ko'rgan borgan odamga yetib borguncha jannat bog'ida yuradi o'tirsa uni rahmat qoplaydi kechki payt borgan bo'lsa ertalabgacha ertalab borgan bo'lsa kechki paytgacha yetmish mingta farishta işte, unga salovat aytadi bemor bo'lgan musulmonni ko'rgani borarkanmiz uni qalbiga albatta xursandchilik olib kiramiz chunki bu ziyoratimiz uni dardiga marham bo'ladi malham bo'ladi beparvolik qilmasligimiz kerak boramiz bizni ko'rib ozgina bir dadini esdan chiqaradi biz boramiz bizni ko'rib o'zini qadr qiymati borligini biladi vaqtim yo'q demaylik birodarlar vaqtim yo'q demaylik chunki uni bizni ustimizdagi haqqi edi va mana shu amalimiz bizni ollohni huzurida manzaratimizni ko'tarilishiga sabab bo'ladi muttafaqin ali bo'lgan hadis baro ibn ozib roziyallohu anhudan amarona rasulullohi sollollohu alayhi vasallam rasululloh bizni mana shu ishlarga buyurgan qaysilarga kasalni ziyorat qilishga janozaga ergashishlikka aksi urganga javob berishlikka qasamni oqlashlikka mazlumga yordam berishlikka chaqiriqqa javob berishlikka salomni fosh qilishlikka rasululloh buyurdimi endi qilamizmi qilmaymizmi degan bizda ixtiyor qolmaydi sizni mo'minligingizni belgisii mo'minligingizni isboti shariatda aniq buyurilgan narsa turgan paytda shariatda aniq qaytarilgan narsa turgan paytda sizda ixtiyor bo'lmasligi kerak Wa ma kana lil olloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan buyurgan vaqtida Alloh va payg'ambari yani buyurdi yoki bir narsadan qaytardi qilmadi biron mu'min va mu'mina uchun o'z ishlaridan ixtiyor qilish joiz emasdir agar mo'min bo'lganing mo'mina bo'lganing rost bo'lsa buyruq turibdimi o'ylanmaysan qilaymi qilmaymi deb qaytarib turibdimi nima qilsam nima qilsam ekan demaysan qilasan chunki iymonni mo'minlikni shart shu endi yani, qanaqa vaqt yeysiz qanaqa kiyinasiz dam algani qayerga borasiz bu ixtiyoringiz. ammo alloh va rasulini hukmi turgan paytda ixtiyor qilishlikka yo'l yo'q musulmon odam uchun agar siz farz bo'lgan ishni harom bo'lgan ishni qilish qilmaslik bahs maydoniga olib kiryapsizmi demak birodar iymoningizni bir qator qarab oling bu yil ro'za issiqda kelyapti tutsammi tutmasammi ha, dada ey bola nima qilsa ekan bu ro'zani deyilmaydi bugun qor yog'yapti nima qilaylik jumaga boraylikmi bormi? agar sizda shunaqa ichingizda bahs bo'layotgan bo'lsa iymoningizni bir qator tekshirib qo'ying. chunki musulmon odamda ixtiyor qolmaydi bu o'rinda mana alloh taolo vaa yatabadku bado dedi biringlar biringlarni de g'iybat qilmanglar dedi gap tamom men yaxshi niyatda g'iybat qilyapman deb bo'lmaydi masalan bir odam men yaxshi niyatda zino qilyapman desa qanaqa bo'ladi qaytariqmi <laughs> niyat piyat ketmaydi bu yerda buyruqmi holat qaralmaydi mo'min odam bo'yinsunadi endi payg'ambarimiz nimaga buyurgan ekan bizni kasalni ziyorat qilishlikka ochiq buyruq ochiq qaytariq turgan joyda ishtihobga yo'l yo'q boshqa hadislarda payg'ambarimiz ham mana shu narsalarni siz bilan bizga ta'kidlaganlar Haqqul muslimi muslimi alal Musulmonning musulmonni ustidagi haqqi 5 ta. roddul işte. salam salomga alik olish ayadatul mariz. kasalni ziyorat qilish ittibau janaz janazaga ergashishlik ijobatu dava chaqiriqqa ijobat qilishlik borish tashmitul atis aksi urganga javob berishlik birodarlar musulmonlar bir tan bir jon bo'ladi masalan masjidlarda mana hadis tafsir fiq darslari bo'ladi masjidlarda besh vaqt namoz bo'ladi mana shu mahalla mana shu qavm namozga chiqar ekan har kuni bir mahal ko'rishadi. eng kamida yoki besh mahal har kuni bir birini ko'rib turadi bir kun yo'q qolsa ishi chiqib qolgandir deyiladi ikkinchi kun ko'rinmasa yana xavotir oladi jamoatdagilar tinchlikmiki yo'q qoldi-ya? uchinchi kun ham yo'q bo'lsa uyiga boriladi endi umuman jamoatga aralashmagan masjidga kelmagan namozga chiqmagan odammi? bir yil yo'q ketsa ham hech kim nima qilmaydi bilmaydi kasal bo'lib qolsa hech kim ziyorat qilgani bormaydi sen chiqdi jamiyatna bitta to'laqonli a'zosi bo'lidi aralashib yuradi indi sening borliging yo'qliging bilinaredi sen o'lib qolsang hamchi hech kimga bilinmaydi chunki sen yo'q eding shuning uchun ojiz kishi o'zini fe'lini torligi asabini tarangligini bahona qilib odamlarga aralashmasdan olib qochib yuradi o'zini musulmon odam unday bo'lmaydi birodarlar inson ijtimoiy maxluq yolg'iz yashayolmaydi odamlar bilan aralashib yashashligi shart endi ayrim o'rinlarda shu jamoatga chiqib aralasha desangiz o'zingizni foydangizdan ajrab qolishingiz mumkin sizni foydangiz bilan jamoatni foydasi to'qnash kelib qoldi nima qilinadi odatda o'zini foydasidan voz kechmaydida jamoatni foydasidan voz kechib qo'yaveradi masalan palonchi uzilib qolibdi desa zudlik bilan borsangiz ish buyurishlari mumkin ikkita uchta odam qabristonga yordamga chiqish gey çik kerak ekan deydi de hozir borsam deydida de, shoshmay boradi borsa jamoatni foydasi uchun o'zini huzuridan kechish kerak ana yani shu boyagi yigitni musulmon yigitni jamoat uchun jamiyat uchun qilayotgan mehnati qilayotgan sarf xarajati o'zini huzuridan kechayotganligi uchun olloh bu bandani yaxshi ko'radi jamiyatni o'rtasida yashash kerak bolalar jamiyatga ke foydali bo'lish kerak hudi bo'lbomaslig kerak bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'radilar bugun kiminglar ro'za tutdinglar dedi abu bakr siddiq men deb javob berdi payg'ambarimiz so'radilar many kiminglar bugun kasalni ziyorat qildinglar dedi abu bakr men minkum dediman kiminglar bugun bitta janozaga ergashdinglar abu bakir yana dedi. men dedi man kim bugun miskinni bir, bir taomlantirdi ichinglardan dedi abu bakir men dedi bir kunduzida shuncha ishga ulguryapti ro'za tutyapti kasal ko'ryapti janozaga erchiyapti sarf xarajat qilyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam <laughs> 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 Bu hislatlar qaysi bir kishida jamlanar ekan u jannatga kiradi dedi qarang jamiyatni to'laqonli a'zosi kasalni ko'rgani boryapti jamiyatga aralashyapti janoza ergashyapti şey jamiyatga aralashyapti miskinni to'ydiryapti jamiyatga foydasi bo'lyapti mana shu ishlarni qilarkanmiz siz bilan biz musulmonlar bir bo'lamiz birligimiz alomati mana shu narsa ko'rinadi imom termiziy abdulloh abbosdan keltirgan hadis yadullohi maal jamoati olloh taoloning qo'li jamoat bilan birgadir jamoat bo'lib ish İş tutayotgan ishlarni maslahat bilan qilayotgan odamlarni ishini qarasanglar bar, bar. barokat bor natija bor kasalni ziyorat qilishlik odoblari mana kasal ziyorat qilishlikning fazilati haqida bir qator o'qigan bo'ldik kasal ko'rgani borar ekansiz jannat bog'larida yurganday bo'lasiz borib o'tirar ekansiz ollohni rahmati qoplar ekan ertalab borsangiz kechgacha kechki payt borgan bo'lsangiz ertalabgacha yetmish mingta farishta işte sizga salovat aytar ekan kasalni ziyorat qilishlik odoblari birinchisi uni ziyoratiga ge, shoshilish kerak bir birodarimiz kasal bo'libdi shoshilishlik kerak payg'ambarimiz aytganlar vaidao imom muslimdan abu xurayradan agar u birodaring kasal bo'lgan bo'lsa bas uni zudlik bilan ziyorat qil fa harifi tezda bajar degan ma'noda bildiradi fa harf fas. tezda ziyorat qil qanaqa qilib ziyorat qilamiz eshitishimiz bilan darrov ziyorat qilamizmi yoki ozgina vaqt o'tkazamizmi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ibn mojidan bu hadis Anas ibn molikdan kan rasululloh bir kishini kasal bo'lsa uch kundan keyin ziyorat qilardi birinchi o'qigan hadisimizda darrov ziyorat qil dedi ikkinchi o'qigan hadisimizda uch kundan keyin dedi endi bu ikkala hadisni qana qilib bir biriga bog'laymiz Kasalda holiga qaraymiz agar kasal yengil kasal bo'lgan bo'lsa yengil betop bo'lgan bo'lsa eshitishimiz bilan boramiz kasal bo'lganligi bugun kasal olbdi bugun ziyorat qilamiz ammo agar operatsiya bo'lgan bo'lsa hali narxozdan turmagan bo'lsa hali es tuishi joyiga kelmagan bo'lsa hali og'riq badanida turgan bo'lsa uni ikki yoki uch kunga surib turishligi sunnat bo'lar ekan toki o'ziga kelib olsin es hushini yig'ib olsin sizni kelganingizni ko'rsin va xursand bo'lishlikka imkon bo'lsin narxozda yotgan odamni chiqib ko'rgani bor yotib yotiban desa ko'rgani chiqishadi agar kasali yengil bo'lsa eshitib olib boramiz agar kasali og'ir bo'lsa o'ziga kelb olguncha kutib turamiz g'arb olamidan ijtimoiy hayotning ayrim ko'rinishlari ana shu g'arb mamlakatlarida juda ko'p takrorlanadigan narsa ehtimol eshitgansizlar ana shu g'ayri dinlarna g'arb o'lkalarida bittasini shaharida sut tarqatib yuradigan odam bo'ladi uyerdamanda eshikni tagiga bitta bankada sut qo'yib qo'yadi uyda gasi olib xullas haligi servis eshigini tagiga olib borib qo'yadi zakaz qilgani qo'po qo'yib ketadi ular pulini to'laydi shunday qilib olib ichadi endi agar bir yoqqa ketmoqchi bo'lsa ertadin bo'lmaydigan bo'lsa boygiga aytadiki ikki kun olib kelma men bo'lmayman uyda deydi erta manda sut qo'yib qo'yadi olib ichadi ana shu g'arb o'lkasida yashaydigan bir musulmon kishi aytadi qo'shnim bor edi g'ayri dinlardan bir kun borib eshigini qoqdim hech kim javob bermadi eshiktada bitta sut turgan ekan ha demak olmabdida dedim ertasi kuni bordim eshikni yana qoqdim yana hech kim javob bermadi eshik tagidagi sut ikkita bo'lib qolgan demak bugun ham olmabdida uchinchi kuni borib eshikni qoqdim yana javob yo'q sut uchta bo'libdi xavotir olib politsiyaga qo'ng'iroq qildim kelib eshikni buzib kirishuvdi uyda yolg'iz yotib o'lib qolgan ekan qo'shnini o'lib qolganini eshik tagidagi sut bo'lmasa birov bilmaydi ana birodarlar bizga yashashni o'rgatayotgan peshqadamlik taraqqiyotli belgisi deb turib bachavozikna olib kirib kelayotgan bizni ham o'zlariga o'xshatishga harakat qilayotgan xalqlarning ahvoli eshitganmisizlar biror marta bu musulmon yurtlarida birov o'lib uydi uchun qolib ketdi degan gapni eshitmaysizlar ham chunki musulmonlarning yurti bu bizga mashinasi, asfalti supermarketi chiroyli ko'ringani bilan ichidan yemirilib tugayapti bular agar qo'shnisini eshigini oldida boyga sutni sanog'i uchta bo'lmasa qayerdan bilardi ekan o'lganini shayx muhammad rotibnabusa aytadi ana shu g'arbni sovuq o'lkalaridan birida bir musulmon kishi tabib bo'lib ishlab qaytib keldi bu yoqqa deydi kelib meni ziyoratimga kirdi dedi shayx nabulsa meni ziyoratimga kirdi-da savol so'roq qilib gaplashib o'tirar ekanmiz u yurtlarda oladigan oyligi bizni yurtimizda olayotgan oylikdan o'n barobar ko'p edi ekan lekin shunday oylikni maoshni tashlab ketdi sababini so'rasam sababini quyidagicha bayon qildi u shunday dedi men Me yashaydigan uyni to'g'risida olti qavatli imorat bor edi oltinchi qavatda bir odam yashardi yolg'iz endi u yurtlar u shaharlar sovuq ana shu oltinchi qavatda yashaydigan odam o'lib qoladi bu tabibni hikoyasi o'lkalar sovuq yana buni ustiga eshiklar romlar mahkam jips yopiladi plastik romlar ancha muncha shovqin ancha muncha hid xush chiqmaydi o'ladi qolib ketadi olti oy boyagi aytotganimizdek eshiklar mahkam yopilgan derazalar mahkam yopilgan yana sovuq yana oltinchi etajda ammo hidi xush ortiqcha bo'lib ketgandan keyin tashqariga chiqadi baribir shunda politsiya kelib eshikni buzib kirganda o'lib olti oydan beri chirib sasib yotganligini ko'radi mana shu narsani ko'rib turib bu tabib qaytib keldi mana shu sasib o'lgan odamni shu shaharni o'zida oltita bolasi bor ekan olti oygacha birontasi telefon ham qilib qo'ymagan qo'ng'iroq cholib otasini holidan xabar olib qo'ymagan endi yani bu musulmon odam qolib ketsa buni ham bolalari o'shanaqa bo'lib ketadi bizda birov o'lsa qanaqa tarqaydi buni xabari ko'proq odam eshitib qolsin ko'proq odam janozaga qatnashib qolsin deb turib bezovta bo'lib ketadi odamlar eshitding palonchi uzilibdi tezda borish kerak bormayotganiga o'zini o'zi malomat qiladi agar iymoni bor bo'lsa chunki seni ustingdagi haqqiydi shu musulmonni janozasiga nima qilish Yani u yurtlarda birodarlar mana ayrim ko'rinishlari shularmi bizga qanday yashashni o'rgatadiganlar birodarlar bizni musulmonlarni qur'onimiz bor sunnatimiz bor shariatimiz bor bizga kerak emas tashqaridan hech narsa bir bir ular bir biridan yuz o'girayotgan aloqalari uzilayotgan yolg'iz qolib ketayotgan o'lib sasib qolib ketayotgan uyda bir qirqqa ellikka oltmishga kirdimi odam u yerda keremas emas chekiga surilib qoladi ana shu fransiyani o'zida mana uyda musulmon mana uyda o'sha g'aridin yashaydi musulmonni uydagi xulqni axloqni ko'rib qari kampir enasini qizlari qanaqa hurmat izzat qilayotganini ko'rib manau fransuz kampir o'zini yani o'n yetti o'n sakkizga kirgan qizini yetalab mashidga olib boradi mana qizimni ham musulmon qilib beringlar nimaga o'zizchi menga kerak emas mana shu musulmon bo'lsa bo'ldi nimaga ro'paramdagi musulmon qo'shnimi qizlari onasiga qilayotgan muomolasini ko'rib musulmonlar onasini shunaqa hurmat qilar ekanda o'shaning uchun meni qizimni ham musulmon qilib bersanglar menga shunaqa muomola qilsin siz eningizga qanaqa muomala qilardingiz o'ziz tushunarliga shunday xonadonlarda eshitamiz işte, 5 ta, 6 ta qizi bor onasi kasal bo'lib yotganda o'chir bilan дjurstva qiladi kampirni oldida biri ketadi ikkinchisi keladi qarang qanaqa zo'r islomimiz musulmonlarda bir odam kasal bo'ladigan bo'lsa uni ziyorat qilishlika musulmonlar oshiqishadi chunki ularga katta katta ajrlar bor ikkinchi odobi ziyoratni yengil qilish kerak cho'zib yubormaslik kerak payg'ambarimiz aytganlar al ayadatu ziyorat tuya soqqanchalik vaqt bo'ladi bir 10 minut yetar ekan bizda qayega kelganimiz esimizdan chiqib qoladi Kasal ukol oladigan vaqt bo'ldi kasalni uxlaydigan payti bo'ldi o'tiraveramiz xahalash. Ha siyosatda gapiramiz narx navoni gapiramiz qayga kelganimiz esimizdan chiqib qoladi bitta vaqt ichib ketinglar o'tiradi ko'ngil uchun <laughs> ket ket sunnatga xilof ish qilyapsan agar ovqat ichib o'tirsang bo'lmaydida e, endi ko'ngil bo'lib turib bor bitoqat qilinglar deydiu o'ziz kasal bo'lganingizni eslang nimani xohlagansiz ziyoratingizga kelganda keldik hol ahvol so'radik olloh tomonidan bir bo'ladigan mukofotga savobga umidvor qildik sabrga chaqirdik taqdirga rozi bo'ling dedik turib ketdik birinchi odobi tezda ziyorat qilamiz agar kasal yengil olsa. ikkinchi odobi ziyoratni qisqa yengil qilamiz uchinchisi kasalni oldiga kirgan paytda uni haqqiga duo qilamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kasalni ko'rgani kelsa o'ng qo'li bilan uni boshini ushlab turibmana shu duoni <laughs> i demak uchta odomini gapirdik ziyoratiga shoshilishlik ko'p o'tirib olmaslik bemorni oldida va uni haqqiga duo qilishlik aqulu